Do'stlar, вообще zo'r, ideal narsa bo'lib qoldi hozir. Do'stlar, bu nima? Bu nima hozir? Вообще ideal bo'lib qoldi. Hozir 1 minut. Xo'p, do'stlar, mana hozir ko'rsataman. Вообще да. Вообще, вообще, вообще. Qanday qilib omadim keldi meni? Qatib qolyapti. Qatib qolyapti hozir. Xo'p, do'stlar, mana ko'rsatyapti. Akkaunt asal edi. Yanada asal qilamiz hozir, qarab turinglar. O'zim akkauntim. Bu nima deyapti? Why not? 118% aqli. Vitaliydan barzag'lini ushladi. Qanday bu omad, bu omad, omad bilan o'ynash bo'lmaydi, do'stlar. Hozir barzakliga power beramiz. Barzakli, do'stlar. Aha, endi тренировка beramiz. Тренировка. Undir ko'taylik. Aha. Moliyam berib yuboraman. Bu qo'yani beramiz. Hop. Uy, uy, uy. Удар bo'ldi. Удар. Az. Maldini. Maldini'dan qo'yib Maldinini bu yoqqa qo'yamiz. Voy. Buni bunday qilib turib, buni bunday qilsak-chi. 280 ta kuchayami? Buni 120 qilib chiqamiz. Mayli, xayr. Ha, bo'pti, bitta yana pak ochgan narsamiz bor, ochib qo'yamiz. Olib ketibdi bitta. Yurib ketgan asal bo'ladi, ishkalat bo'ladi. Bo'pti, barchalarga salom, xayr.